بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم لا سهل وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبتدي تركم صحبات لرمزنين بردة uchrashib turganimizdan xursandman. Bugun inshaalloh ilk islomda shahida bo'lgan, islom uchun iymon keltirganligi uchun iymonining evazini jon bilan to'lagan, iymoni yuzasidan azoblarga, ko'p tahqirlarga, ko'p qiyinchiliklarga duchor bo'lgan, lekin buning evaziga jannatning va'dasini Rasuli akram sallallohu alayhi vasallamning o'zlaridan eshitgan zot Sumayya binti Ahtob Hayyat, ya'ni Sumayya binti Hayyat radhiyallohu anha haqlarida gaplashamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam islom dinini da'vati bilan kelganlarida ilk da'vatga e'tiborli odamlar labbay deb ijobat qilmadi. Islomni dastlab qabul qilgan insonlar qabilalarida, o'zlarining atroflarida juda katta e'tibori yo'q odamlar edi. Hatto shu iymon keltirganlar ichida Sumayya radhiyallohu anha kunyalari Ummu Ammor edi, Ammor degan o'g'illari bor edi. Iymon keltirganlarida himoya qiladigan, tarafini oladigan qabilalarida, o'zlarining atroflarida "Ay, bu Sumayya bizdan" deydigan hech kim yo'q edi. Ya'ni quvvat egalari bo'lmagan. Shuning uchun asosiy azob, asosiy tazyiq shunga o'xshagan ayollarga, shu qul oilalarga bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning o'zlarini payg'ambarman deb e'lon qilganlarida u kishini azoblashga, eng pastkash tazyiqlar bilan qarshilik ko'rsatishga amakalari to'sqinlik qilardi. Chunki obro'li oila Abu Tolib himoyasiga olgan, payg'ambar alayhi salotu vasallam Qurayshdanlar va Quraysh qabilasining e'tiborli oilasidanlar, bu ularni to'sib turardi. Yana ilk musulmon bo'lganlardan obro'li inson Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu edilar. U kishini qavmlari himoya qilardi. Ya'ni Abu Bakrga nisbatan ham muxolifat bo'lardi, "Sen iymon keltirgan Muhammad undoq" degan gaplar bo'lardi, lekin jismoniy tazyiq ularning qavmlarini qarshiligiga uchrardi. Shuning uchun u kishiga qarshi nisbatan azob, uqubatlar, kaltak, qiynoqlar bo'lmasdi. Asosiy qiynoq o'sha qul toifalarga edi. Ilk musulmon bo'lganlardan mujohid aytadilar, birinchi musulmon bo'lganlardan Abu Bakr Siddiq bo'lsalar, o'sha qatorda Suhayb Rumiy borlar qullardan. Bilol Habashiy borlar, Ammor ibn Yosir borlar, ya'ni Sumayyaning o'g'illari, Yosirni o'zi bor, Sumayyaning eri va Sumayyaning o'zi bor. Shu 7-chi sanashgan ekan, islomning 7-chisi bo'lib yashaganlar va asosiy qiynoq, asosiy azob, asosiy tazyiq shu pastdagi o'zlari e'tibor bermagan, ya'ni himoyasi yo'q buni degan ma'nodagi odamlar bo'lgan. Orada Habbob ibn Aratan bo'lganlar. Demak, sanasak Abu Bakr Siddiq, Bilol Habashiy, Suhayb Rumiy, Yosirni o'zlari, o'g'illari Ammor, Habbob ibn Arat 7-chisi Sumayya bo'lganlar. Ya'ni azob ichida yotgan, azobga tazyiqqa uchraganlar.
Peygamber aleyhissalatu vesselamın ayolları Hadice radıyallahu anh hakkında gaplaştık. O zat ham ilk Müslüman bugellerden. Şu cedi bir nesine etip geçiş gerek. İslam daveti yoyulup, hemme bu davetini kabul kılıp, İslam'ın şanı, şevketi kuringenden keyin, ben Müslüman ben deyiş asam. Yettinci bulup, bütün başlı dünyada, insaniyet tarihinde yettinci bulup, Müslüman bulup, hali İslam'ın şanı, şevketi kurunmasından, ben Müslüman ben degenden keyin, dünya matasından bir tiyin, bir dakikalik rahat kurmasından, İslam'ını kabul kılıp, şunun için canını bergen adamlar, vücudu katta makamdaki adamlar hesaplanadı. Şunun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bu zatlarının şanını as-sabiqunal evvelun Kur'an-ı Kerim'de hem ilk peşkadan bugün iman keltirgen zatlar sıfatı da Kur'an-ı Kerim ularını mahdegen. Nasabları, özü isimleri Sümeyye. Sümeyye bu bizi dilimizde tercüme kılsa Özbekçe'de itibarlık, ahlaklık, güzel hulklik manalarını beradi. Lugatan uluğ manasını yem ifade kıladı. Bizde Özbeklerde uluğay, uluğ bibi deyip nam koyuladı. Şu Arapçada Sümeyye. Müslüman bugellere de karı kemper bugeller, yaşları ençegi borup koyan ayol kişi bugeller. Bedbek, şerefsiz, iflas, müşrikler şu ayolunki tazik kılışken. İmanı üçün, ben Müslüman buldum degeni üçün, yakka Allah'a iman keltirdim degeni üçün tazikka kılışken. Künyeleri Ümmü Ammar, oğullarının ismi Ammar bugen, uşan nam bilen ateşken, Ammar'ın anası deyip künyelengen. Bu geller Abu Huzeyfe ibn el-Mughiratul Mahzumi lerinin kul astıdaki adamlar bu gen. Yani kul bu geller, kul ailesi bu geller. Ularını Yasir ibn Amir namli kulları bu gen. Şunge Sümeyye'ni haberişken bulardan Uşa Ammar isimli farzdan tug'ilgan shu bilan Ummu Ammor deb nomlangan. Nasablari mana shunday ekan. Islomga kirib birinchi bo'lib islom uchun qoni to'kilgan zot Sumayya radhiyallohu anha hisoblanadilar. Shuning uchun ayollar mavzusida ba'zilar ayollarga past nazar bilan qaraganda shu Sumayya radhiyallohu anha misol keltiriladi. Islomning ilk kelimesini âli kılaman deyip, la ilahe illallah kelimesini himaye kılaman deyip, canını tikken zat, hayal kişi hesaplanır. Bu kişini kıynep, cüde ağır ahvalda bu Abtah degen cay var, Mekke'nin en kaynak cayları ki, aftabki apçıkı koyuşup, kol ayağıdan bağlar, kıyneşerken, vafat topuşları, şehit buluşları da asosiy rolni Abu Jahl o'ynagan. O'zi Abul Hakam deb laqab qo'yishgan, dono odam deyishgan. Shu Sumayyani o'ldirgani uchun Abu Jahl nomini olgan. Rasululloh keyin o'sha kuni uni Abu Jahl deb nomlaganlar. Sumayya demak Huzayfa ibn Mughirani quli Yasir bilan billa nikohlangan. Bu yuqorida aytganimizdek shu orqali er-xotinlik munosabatlari bo'lgan, ya'ni bular cho'ri, qul oilasi va bulardan Ammor ibn Yasir tug'ilganlar. Bularni ozod qilgan o'zlarini egalari, lekin qul oilasidan bo'lganlar. Shu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam din da'vatini qilib boshlaganlarida ilk oilaviy hammalari birgalikda musulmon bo'lgan oila Ammor ibn Yasir'ning oilasi, Yasir ibn Amir, ayoli Sumayya, o'g'illari Ammor musulmon bo'lishgan. Bu oila endi qul oila. Abu Bakrga hech narsa deya olmaydi bular. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga hech narsa deya olmaydi. Kuchlari shu qari chol
uning ayoli qari kampir, yana o'g'li o'sha paytlarda bo'lsa endi 20 atrofida, yoshlik atrofida bola bo'lgan, shunga bo'lgan. Juda qattiq azoblashgan. Bu haqida tarix kitoblari bu mushriklarning yuzini qizartiradigan darajada ular sharafsizliklarni qilishgan. Cholni qiynab oftobga yotqizib qo'yishgan. Sumayya radhiyallohu anhoni Abu Jahl avratlariga nayza tiqib o'ldirgan. Qayt deganda qaytmaganlar, qayt deganda qaytmaganlar va shuni o'sha nayza bilan o'ldirgan. Bu nayzani tiqib azoblab o'ldirganidan keyin Ammor ibn Yosir radhiyallohu anhu chidolmasdan o'g'illari Yahubal, Yahubal deb o'rganlar. La ilaha illalloh deb turgan zot Hubal otini aytib o'rganlar, mushriklarning o'sha butining nomi va Ammor shu bilan murtad bo'ldi, dindan chiqdi degan gap tarqagan. Hatto bu borada alohida oyat nozil bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo oyat nozil qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Man kafara billahi ba'da imanihi illa man ukriha va mutma'innun va qalbuhu mutma'innun bil iman. Aw kama qala Alloh taolo. Kim Allohga iymon keltirgandan keyin kofir bo'lsa, deb Alloh taolo iymon keltirib kofir bo'lganlarni tanqid qilaroq oyatning davomida illa man ukriha, faqat kimdakir majburlansa va qalbini mutmainna, ya'ni xotirjamlik bilan qalbini ushlab, iymonini ichida ushlab turib, tilida iymondan qaytsa, bular istisno deb Alloh taolo aynan Ammor ibn Yosir to'g'risida oyat nozil qilgan. Bu qiynoqlarda juda qiynalib shunaqa bo'lgandan keyin qo'yib yuborgan Abu Jahl kelib Rasulullohni oldiga kelib yig'lagan. Nima bo'ldi deganlarda yomon ish qilib qo'ydim degan. Nima ish qilding? Hubalni otini aytib yubordim. Deganda qalbing nima deyapti? Qalbingda nima bor deganda qalbim iymon bilan to'la degan. Seni qalbing iymon bilan to'la deganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam uni ta'na qilgan. Ba'zi o'sha paytdagi endi musulmonlardan ba'zilari qaytdi deganda indamaylar, uni qalbi iymon bilan to'la deganlar. Shu joyda bir narsani yana shar'iy istilohda, islom istilohidagi ikroh mavzusiga biroz to'xtalib ketaylik. Majburlash mavzusi bor. Majburlangan odamlar nimani qilishi mumkin u, nimani qilmasligi kerak. Ammor ibn Yosirning holatlari ota-onalarini oldilarida azoblayapti. Onalarini o'ta ayanchli, vahshiy suratda o'ldiryapti va tillari bilan shirk kalimasini aytib olyaptilar. Bu holat Ammor ibn Yosirning holati. Va sahobalarning hammasida shunday bo'lganmi desa ulamolar yo'q deydi. Tarix ulamolarimizdan bir aytishi yo'q. Sahobalar ichida jonini fido qilgan onalari turibdi oldilarida. Bilol Habashiy turibdilar yonlarida. Suhayb Rumiy turibdilar yonlarida. Xabbob ibn Arab turibdilar yonlarida. Bular ham azobda Ammor ibn Yosirdan kam azob ko'rmagan. O'sha kechasi 7 ta odamning bittasi halok bo'lyapti, 6-tasini ichida bitta Ammor ibn Yosir orqaga ketyaptilar. Ya'ni tillari bilan Alloh taolo u kishini oqlayapti. Illa man ukriha va qalbuhu mutma'innun bil iman deyapti. Qalbi iymonga xotirjam bo'lib, majburlangan holda tilida aytib olganlarni mag'firat qilishligi to'g'risida. Bularni uzrli ekanligini aytyapti, lekin islom aqidasi hammaga bu holatni ruxsat demaydi. Ruxsat degani nima deydi? Fazilat ma'nosida taqdim qilmaydi. Ruxsat ma'nosida beradi. Yana ba'zi majburlik holatlar bor. U majburlik holati inson o'zining jasadiga zarar yetishi mumkin bo'lgan o'rinlarda Ammor ibn Yosirning fiqhiga ko'ra inson qalbini xotirjam qilib, o'sha zararni daf qilishligi mumkin. Unga ruxsat bor. Endi ba'zi o'rinlar bor, sizga majburan bir narsani majbur qilishyapti. Birovning uyga o't qo'yib yuborishlikka sizni majburlashyapti. Birovning uyga o't qo'yib yuborasan deyapti. Bu
sizni haqqingiz emas endi. Sizga nima bo'lgan taqdirda ham birovning haqqiga zarar berishlikda siz tilim bilan gapirib qo'ysam bo'ldi yoki harakat qilsam bo'ldi deb bu narsaga bosh urmasligingiz kerak. Mabodo bosh urgan taqdiringizda ham men majburlangan edim deb qutulib keta olmaysiz, yoqib olgan uyingizni to'lab berasiz. Yana shunday holat bor, qorningiz och, o'lar holatdasiz, birovning haqqini olib yeyishlikka ijozat beradi shariat, ruxsat beradi, faqat o'sha haqni yeganingizdan keyin u egasiga to'lab berasiz. Men majbur bo'lib qolgan edim deb yeb, bo'ldi sen uxlading deb ketishga hech kimni haqqi bo'lmaydi. Sumayya radhiyallohu anha ilk musulmonlardan, ilk islom uchun jonini fido qilgan zotlardan, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Oli Yosir Yosirni oilasi azoblanayotganda oldidan o'tarkanlar. Qo'llaridan hech narsa kelmaydi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam iymonni da'vat qilganlarida hech bitta odamga nimadir va'da qilmaganlar, ya'ni islomga kiringlar, sizlarga zo'r narsalarni qilib beraman demaganlar. Islomga kirgan odamga ertaga nima bo'lishligini ham bilmayman. Men bir farishta emasman. Men o'zimga nima bo'lishligini bilmayman. Menga vahiy bo'lyapti, sizlarga bu vahiyni aytyapman deganlar. Odamlar iymonga haqiqiy ma'noda ergashgan. Ishim yurmay qolyapti desa namoz o'qidaymiz-ku biz. Bu da'vatning tom teskarisi bo'lgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam islom bu. Kirsang jannatga kirasan. Kirmasan jahannamga o'tin borasan deganlar. Namoz o'qisang boy bo'lib ketasan, zakot bersang pulingga hech narsa qilmaydi, roza tutsang sog'lom bo'lasan demaganlar. Bu hikmatlar hammasi bu amallarni qilgan odamda bor, topiladi, lekin islomga da'vat samimiy bo'lgan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam o'tiyaptilar, Ammor ibn Yosirning oilasi qiynalib yotibdi. Aytardilarki, ya Ali Yasir, sabran, sabran derdilar. Sabr qilinglar. Sabr qilinglar, inna mav'idakum al-janna deydilar. Sizlarga va'da qilingan joy jannat derdilar. Mana bu haqiqiy iymon edi. Atrofida hech kim yo'q. Musulmon bo'lib gullab ketgan hech kim yo'q. Musulmon bo'lyapti, tazyiqqa uchrayapti. Musulmon bo'lyapti, azobga uchrayapti. Musulmon bo'lyapti, quvg'unga, qiyinchilikka uchrayapti. Lekin musulmon bo'lyapti. Bundan sof, bundan toza iymon bo'lmaydi. Mana shu haqiqiy iymon hisoblanadi. Iymonga kirishdagi samimiyat mana shunday bo'ladi. Falonchi boylar namoz o'qiyapti ekan deb odamlarni da'vat qilishadi. O'qisa o'ziga o'qiydi u. Nima qildi? Boy bo'lsa nima qildi o'ziga? Alloh buyurgan deb o'qishlik, Alloh buyurgan deb iymonni qabul qilishlik bu haqiqiy sof iymon hisoblanadi. Sumayya radhiyallohu anhoning yutug'i, Sumayya radhiyallohu anhoning sharafi shunda. Hamma qiynalib, tazyiqqa uchragan paytida iymonga kelgan, birinchi bo'lib qoni to'kilgan zot bo'lganlar. Alloh taolo qiyomatda bizlarni o'shalar bilan qilsin. Endi Sumayya radhiyallohu anhoni shahid qilgan, azoblab o'ldirgan Abu Jahl nima bo'ldi? Mazza qilib yashadimi u ham? Hech narsa dunyoda hamma maqsadlariga erishdimi? Yo'q. Birinchi Badr kechasi, birinchi Badr, ya'ni Al-Badrul Kubro, Badr jangi, islom bilan shirkning, iymon bilan kufrning o'rtasidagi birinchi mujodala Badrda Abu Jahl o'lgan. Shu Abu Jahl o'lganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Ammorga kelib aytganlarki, "Qotalallohu qotila ummik" deganlar. Seni onangni o'ldirgan qotilni Alloh taolo o'ldirdi deganlar. Ammor ibn Yosirning onalarini vafotlari ichlarida alam, ko'zlarini oldida o'ldirgan onalarini. Sharafsiz, iflos, jirkanch odam bo'lgan Abu Jahl. Cho'chqani singari semirgan, bitta odamni kuch yetmaydigan odam bo'lgan. U musulmonlarga juda aziyat, azob berib bilan mashhur, eng ashaddiy dushman bo'lgan. Shu Sumayya radhiyallohu anhoni o'ldirganda, shahid qilganda payg'ambarimiz Abu Jahl deganlar. Abul Hakam nomini o'zgartirib Abu Jahl deganlar.
nodonlik otasi deganlar. Abu Jahl qiyomatga qadar islomga, musulmonlarga qarshi dushmanlik qiladigan rasvolarning timsoli bo'lib qolgan. Badr jangidan rivoyat qiladi Abdurrahmon ibn Auf radhiyallohu anhu aytadilarki, Badrda jang qilib turibman deydilar. Qarasam ikkita yosh bola. Bo'lsa taxminan shu 10-12 atrofi bo'lsa kerakda, men taxminan shunaqa deb o'ylayapman. Abdurrahmon ibn Auf aytadilarki, yosh bolalar yurtda oldimda. Men xavotir qildim ulardan. Urush bo'lyapti, bular nima qilib yuribdi deyapman dedi. Aka-ukalar ekan bular. Afroning o'g'illari. Afro degan bir zot bo'lgan, bu ansoriylardan, madinalik odamlar. Bittasining oti Muaz, ikkinchisining oti Muawiz. Muaz Muawiz, Hasan Husanga o'xshagan ya'ni. Ikkalasi yuribdi atrofimda deydilar. Shunda Muaz degani sekin kelib quloqimga pichirlab, "Amaki, amaki" deyapti dedi. "Ha" desam, Abu Jahl qaysi biri, men tanimayman, ko'rsating deyapti dedi. Nima qilasan Abu Jahlni? 12 yosh bola bo'lsa kerak endi u. Balovat ketmagan bola, aniq. 10 yosh atrofidagi bolalar endi. Abu Jahl nima qilasan desam, "Men Allohga ahd berganman, qasam ichganman, Abu" Abu Jahlni ko'rsan, o'ldiraman deb qasam ichganman. Keyin yonidagi ukasi keldi dedilar. U ham akasiga bildirmayapti. U ham xuddi akasini gapini gapiryapti. Yo Abu Jahlni o'ldiraman yoki o'laman. Shu ahd bilan chiqqanman deyapti dedilar. Yosh bolalar. Keyin ikkalasiga ko'rsatdim. O'sha ot ustida turgan cho'chqaga o'xshagan semiz odam Abu Jahl dedim dedilar. Ikkita bola xuddi o'ljaga tashlangan qoplondek borib Abu Jahl tilka boraqib tashlashdi. Lekin kuchlari yetmayapti deydi. Uradi yosh bolalarda endi. Uradi. U cho'chqani singari qichqiradi, chiyillaydi. Bular uradi. Iloji yo'q, pitirlab yotibdi, o'ldirish olmayapti deydi. Shunda Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu kelib yordam berganlar Abu Jahlni o'ldirishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shu holatdan keyin Ammorga borib xursandchiligini aytganlar. Biroz ichlaridagi qasos o'ti yumshagan. Alloh subhanahu va taolo Abu Jahlni ham sharmandalarcha vafot toptirdi. O'sha jangda bu Muaz bilan Muawiz yosh bolalar Abu Jahlni o'ldirishdi. Lekin o'sha jangda bu ikkita bola ham shahid bo'lgan. Alloh subhanahu va taolo Badr ishtirokchilarini, shahidlarini maqtagan. Badr ishtirokida, ilk jangdagi ishtirokdagi sahobalarni bundan keyin nima ish qilsanglar ham kechirilgansizlar deb va'da bergan. Badr juda katta sharafli jang hisoblanadi. Ya'ni Sumayya radhiyallohu anhoning qotili Abu Jahl o'sha Badrda o'ldirilgan. Haq subhanahu va taolo islom uchun ilk qonini to'kkan Sumayya radiyallohu anhoga qiyomatga qadar bu yo'lda qon to'kkan, bu yo'lda jonini fido qilgan zotlarning ajridan kamaytirmasdan Sumayya radiyallohu anhoga beradi. Fathul Boriyda Ibn Hajar rahimahulloh, ya'ni Buxoriyning shorihi aytadilarki, Hadicha onamiz haqlarida ta'riflab aytadilarki, ilk musulmon bo'lgan zot deydilar. Va ajoyib bir tasbit aytadilar. Hadicha ilk musulmon bo'lgan zotlardan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam g'ordan kelib, birinchi Hadicha onamizga aytganlar, u kishi iymon keltirganlar. Birinchi iymon keltirgan zot. Hadicha bu iymon keltirishlik sunnatini joriy qilgan zot hisoblanadi. Qiyomatga qadar kimda kim iymonga kelsa, Hadicha radhiyallohu anhoga uning ajridan to'xtamay yetib boradi deganlar. Buning hisobini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi deganlar. Hadicha onamizga berilgan maqomni kattaligini qarang. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytganlarki, "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha va ajru man amila biha ila yawmil qiyamati." Kim bir sunnatni joriy qilsa, bir odatni birinchi bo'lib qilsa,
o'sha sünnet, o'sha odatga to qiyomatga qadar kim ergashadigan bo'lsa, unga o'sha birinchi odat qilgan odamga keyingi odamlarning ajri kamaymasdan yetib boradi. Hadicha onamizning maqomini ko'ryapsizmi? Iymon keltirgan, da'vat qilgan, jonini fido qilgan, qiyomatga qadar necha milliard odam keladi? 100 milliard odam keladimi? 100 milliard odamning 5 vaqt namozi bor. 100 milliard odamning ichida roza tutgani bor. Qanchasi haj qiladi, qanchasi jihod qiladi, qanchasi Qur'on yodlaydi. Hamma ajr Hadicha onamizga yetib boradi. Vaholanki o'zlari haj qilmaganlar. Haj farz bo'lmasdan vafot topganlar. Sumayya radhiyallohu anha ham islomda ilk qoni to'kilgan zotlardan hisoblanadilar. Islom himoyasi uchun, musulmonlikni sharafi uchun jonini fido qilgan zot. Qiyomatga qadar islomning harakatida barmog'idan tomchi qadar qon chiqib, shuning ajriga umidvor bo'lgan odamlar Sumayyaga bu ajrdan yetishligini bilish kerak. Alloh taolo u shahidalarni qiyomat kunida ulug' maqom bilan o'zi ziynatlaydi. Haq taolo bizlarni ham o'sha maqomlarga o'zi erishtirsin. Xo'p, vafotlari hijratdan oldin 7 yil oldin bo'lgan, ya'ni bu nima degani? Payg'ambarlikni 6-chi yili. Payg'ambar alayhissalomga vahiy kelganda 6-chi yilida vafot topganlar. Payg'ambar alayhissalomning atrofidagi ayollar ichidagi eng sharafli ayollardan biri Sumayya radhiyallohu anha. Vafot topganlarida atroflarida kim bor edi? Hech kimi yo'q. Himoya qiladigan odamlari ham yo'q. O'g'illari eplolmay o'zlarini himoya qila olmay turibdi. Xo'jayinlari Yosir radhiyallohu anhu keksayib qolgan qari chol, hech narsa qila olmaydi. Sumayya o'zlari iymon keltirgani uchun tazyiqqa uchrayaptilar, o'zlari qari kampir. Shu zotni islomni qabul qilganlari uchun shahid qilishgan. Alloh subhanahu va taolo u zotlar maqomiga barchamizni yetkazsin. Musulmon ayollar, muslima ayollar o'rnak olaman desa, payg'ambar alayhissalomning atrofidagi ayollar kifoya qiladi. O'shalardan o'rnak olsin. Musulmon erkaklarimizga ham shu o'rinda tavsiya, musulmon erkaklarimizga ham shu o'rinda biroz tanbih bor. O'rnak olaman desa, ergashaman desa, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni o'zlariga namuna qilib olsinlar. U zotning atroflaridagi rijollarni namuna qilib olsinlar. Ronaldoga qiziqib, Messiga qiziqib, shuni himoya qilib, shu asosda shularga havas qilyapkanlar. O'lganlaring tuzuk. Musulmonman deb yurgan sharafingni sotayotganlaringga xijolat qilishing kerak. Qattagi yarim tiyinga arzimaydigan, iymon islomning hidi bo'lmaydigan, betahorat, beg'usul odamlarga havas qilayotgan odamlar iymoniylarni biroz taftish qilishimiz kerak. Iymonimizni taftish qilishimiz kerak. Islom uchun to'kilgan qonlar, islom uchun saflangan umrlar, islom uchun harakat qilingan bu jiddi jahdlar tarixda o'qib mazza qilib qo'yish uchun emas ular. Biz o'rnak olishimiz kerak, ergashishimiz kerak. Kimga havas qilishligimizni oldindan qasd ma'nosida bilib qo'yishimiz kerak. Islom musulmonlarni birlashtirdi. Islom musulmonlarni bir oila qildi. Islomning asl g'oyasi, islom kelganda asl g'oya shu edi. Insonlarni bitta aqida atrofida jamlash edi. Eng katta yutquzuqlarimizdan biri islomimiz bir, Qur'onimiz bir, qiblamiz bir, Robbimiz bir. Lekin ixtiloflar, janjallar, to'polonlar faqat bizning ichimizda bo'lib qoldi. Bizni shu islomimiz bizga yetib kelishi uchun jonini bergan zotlarni esdan chiqarib qo'ydik. Nima musibat ko'rdik musulmon bo'lib? Nima biz tazyiqqa uchradik?
Qachon biz bu iymonimizni qadriga yetib, musulmonlarning qadriga qachon yetishni boshlaymiz? Tariximizni o'rganib, tariximizda bo'lgan hodisalarni yaxshi o'rganib, ular ma'nosida o'zimizni o'nglagandan keyin inshaalloh uning qadriga yetamiz. Bugun biroz qisqaroq suhbatimiz. Savol-javoblar mavzusiga ham biroz to'xtalamiz. Xullas, Sumayya radhiyallohu anha haqlarida bo'lgan hodisalar shulardan iborat. Islomning ilk shahidasi Alloh subhanahu va taolo Oli Yasirga jannat va'da qildi degan Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning xushxabarlarini olgan zotlar edi. Bizlarni ham Haq taolo o'zining haq yo'lidan ayirmasin. Endi savol-javoblarga o'tamiz. Sizlarda yo'qmi savolni o'qib turadigan? Hech kimda onlayn yo'qmi? Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Bobir Xolif degan birodarimiz savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam onalari haqqiga duo qilishdan qaytarildi deb eshitdim. Nimaga debdilar? Bu Imom Muslimda kelgan rivoyat bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam onamning qabrlarini ziyorat qilishni Allohdan so'radim. Alloh ruxsat berdi. Haqlariga duo, istig'for so'rashlikka ruxsat so'radim, ruxsat bermadi deganlar. Buni Imom Navoviy keltirganlar hadisning sharhini aytganlarki, onalari mushrik bo'lgan, shuning uchun duodan qaytarilganlar degan ta'rifni aytganlar, lekin jumhur ulamolar bu gapni qabul qilishmagan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ota-onalari to'g'risida shunga o'xshagan ba'zi hadislar bor. Otalari to'g'risida bir odam kelib payg'ambar alayhissalomdan ayna abi deb so'raydi. Otam qayerda deydi. Vafot topgan otasi haqida so'raydi. So'raganda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam abuka finnar deydilar. Otang jahannamda deydilar. Shunda haligi odam yig'lab ketadi. Ketganda chaqirib aytadilarki, chaqiringlar. Inna abaka va abi finnar deydilar. Seni otang ham, meni otam ham jahannamda deydilar. Bu otalari haqida keltirilgan rivoyat. Onalari haqida Imom Muslimdagi rivoyat bu bor. Duo so'radim, duo qilishlikni so'radim. Alloh ruxsat bermadi, ziyorat qilishni so'radim. Alloh ruxsat berdi deganlar. Bu ikkita hadisni qanday qilib tushunamiz? Lekin jumhur ulamolar aytadiki, payg'ambar alayhissalomning otalari ham, onalari ham mushrik bo'lmagan, ahli fitrat bo'lgan, ular najot topadi inshaalloh degan gapni gapiradi jumhur. Zohiriy ma'noga e'tibor beradigan ba'zi ulamolar, Imom Navaviyga o'xshagan ba'zi muhaddislarimizning shorihlari bu hadisni o'zidan shu ma'noni keltirib chiqarishgan. Jumhur qanday dalil keltiradi desa, otalari haqidagi hadisni sharhida inna abi va abaka finnar hadisida seni otang ham, mening otam ham jahannamda deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam nasabiy otalarini emas, amakilarini nazarda tutganlar deydi ulamolarimiz. Chunki Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo amakilarni o'g'il farzand sifatida zikr qilgan. Misol uchun Ibrohim alayhissalotu vassalomning farzandlari to'g'risida Lut alayhissalom zikr qilgan. Lut alayhissalomning otalari Ibrohim alayhissalom emas, amakilari. Amaki ota o'rnida. Amakini ota deydi ba'zi arablarda ham shunaqa lug'at bor. Bizda ham ba'zilar ota o'rnida ishlatadi. Payg'ambar alayhissalomning otam ham, sening otang ham jahannamda deganlaridagi otam kalimasidan murod Abu Tolib amakilari. Deydi bizi jumhur ulamolarimiz shu gapda qoil bo'lishgan, shu gapda to'xtashgan. Onalari haqidagi hadis ohod hadis. Ohod hadis degani bir kishidan rivoyat qilingan. Bu mashhur rivoyat hisoblanmaydi. Sahih Muslimda kelgan rivoyatning sahihligi u hujjatligiga dalil bo'lavermaydi. Chunki oyati karima bor, Qur'oni Karimda alohida oyat bor. Alloh subhanahu va taolo va ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula degan. Biz bir payg'ambar jo'natmasdan turib hech bir qavmni azoblaguvchi emasmiz degan.
Demek Allah Ta'ala elbette bitti peygamber cönetiş gerek. Peygamber davet kılış gerek. Davet ki icabet kılmese ki onu azaplaydı. Bu ayeti kerime Müslim'de kegen rivayet Ayşe anamız, Amine anamız hakkıda peygamber aleyhisselamın anaları hakkıdaki hadisten kuvveti üstün türedi. Hop Resulullah'ın analarına peygamber kegen mi? Yok. Peygamber kemesten turup kanaka kılıp biz özümüzce ularını cehennemde deyimiz. Ayet ne deyipti? وَمَا كُنَّا مُعَذِّب۪ينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولَهِ deyipti. Peygamber cünetme günce, elçi cünetme günümüzce hiçbir kişini azaplamayız deyipti. Allah'ın bu ayeti ahad hadisten hüküm alışlıkta bizi oylantırış gerek. Ayet küçülü kuvvetli hesaplanadı. Peygamberimizin anaları peygamber koruma geldiler. Oğulları peygamber bugün 40 yaşta hali belagatki yetmezden vefat top geldiler. Otaları peygamber aleyhisselam hamile hallarda vefat top geldiler. Ularga peygamberlik kemegen, ular ahli fitrat buluşgen. Yine bitti işare var. Ahli fitrat nikahki itibar beredi. Fitrat ahlileri Adam aleyhisselamdan ta bugünge kadar nikahki itibar beredi. Nikah ne degeni? Halal yol bilen aile kuruş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahih hadiste etediler ki ulittu minen nikah ve lem ulet minen sefah degenler. Nikah bilen tuğuldum degenler. Ben nikahli halde tuğuldum. Sefah, cahiliyet, zinakarları arası dünya kemedim degenler. Bu ne degeni? Ata anaları nikahli bugün. Nikahki itibar bergen adamlar müşrikler mez. Asasen bu ne kadar mevzularda yakka Allohga itoat qiladigan, yakka Allohga iymon keltirganlar nikohga e'tibor qaratadi. Boshqa mavzulari buzilib ketgan bo'lsa ham, misol uchun deylik, mana nasroniylar Iso alayhissalomni xudo deb sig'invorgan bo'lgan taqdirda ham, lekin ularning nikohlari bizni shariatda nikoh sifatida qabul qilinadi. Masalan deylik, bitta nasroniy erkak bilan nasroniy ayol er-xotin İkkalasi birdaniga musulmon bo'lsa, bularni nikohini yangilanmaydi. Shar'u man qoblana shar'ullana bo'ladi. Bizdan oldinganlarning shariati, o'sha nikohi bizga shariat bo'laveradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ota-onalari to'g'risidagi qisqa muxtasar lekin yakuniy keskin gap shu. Ular ahli fitratdir. Payg'ambar kelmagan ularga. Ular yakka Allohga İman keltiriş bilan najot topadi. Ulardan namoz, zakot, roza, haj so'ralmaydi. Çünkü ularga bunaqangi ibodatlar bormagan. Ular Allohni yakkaligiga e'tirof qilish bilan najot topishadi. Xo'p, keyingi savol. Mahrom Umarov degan birodarimiz yaxshimas lekin gunohkor bo'lmaydi degan fikrlar yuradi sunnat haqida deyaptilar. Bu fikrlar emas bu. Sunnatning fiqhi istilohi shu. Amallarni bizda 7 ga bo'linadi. Bizda 7 ga bo'linadi, boshqa mazhablarda 5 ga bo'linadi. Farz bor, vojib bor, sunnat, mustahab, makruh, mustakrah, harom. Mana shu amallarning hammasini o'zining hukmi bor. Farz nima bo'ladi desa, farz nimaga farz deyiladi? Farz dalolati qat'iy, subuti qat'iy bo'lgan hukm bilan, buyruq bilan kelgan narsalarga farz deyiladi. Bu oyat bilan sobit, hadis bilan sobit, buni inkor qilgan odam kofir bo'ladi. Bu amalni qilmagan odam gunohkor, gunoh kabira qilgan bo'ladi. Vojib bu inkori bilan kofir bo'lmaydi, lekin gunoh kabira qilgan bo'ladi. Sunnat bu payg'ambar alayhissalomning odatlari, lekin buyurmaganlar qilgan odam savobga daxil bo'ladi, qilmagan odam itobga qolishi mumkin. Qiyomat kunida nimaga shuni qilmadim deb malomatga qolishi mumkin. Lekin gunohkor bo'lmaydi. Gunoh masalasi emas bu. Bu fazilat masalasi. Ya'ni ulamolar aytadiki, sunnatga bee'tiborlik agarchi sunnat o'zi sunnat amal bo'lsa-da, uni tahqirlasa, shariatning
shar'iy istilohlarini tahqirlaganligi uchun dindan chiqish e'tibori bor deydi. Lekin sunnatning o'zi qissa savob, qilmasa gunoh bo'lmaydigan ish. Muboh bor. Muboh bu qilsa ham, qilmasa ham bir xil. Savob ham, gunoh ham bo'lmaydi. Keyingilari makruh, mustakra, harom bular ham o'sha shar'iy dalillar bilan sobit bo'lgan hukmlar. Sahobalar nima tushungan debdilar. Sunnatni o'zi istilohiy ma'nosi, fiqhiy ma'nosi bor. Sunnatning muhaddislar ta'rifidagi ma'nosi bor. Sunnatning fuqaholar ta'rifidagi ma'nosi bor. Bular har bir ta'rifga ko'ra alohida yuritiladi. Muhaddislarning istilohida sunnat farzga ham ishlatilaveradi. Ya'ni fuqaholar farz degan narsani muhaddislar sunnat ham deyaveradi. Mana 5 vaqt namoz o'qishlik sunnat amal. Sunnat amal, ya'ni Rasulullohning sunnatlari degani odatlari ma'nosida. Unda lug'aviy istiloh ketyapti, fiqhiy istiloh emas. Zakot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sunnati saniyalarida sobit bo'lgan desa, hadisda sobit bo'lgan degani. Man sanna sunnatan hasanatan, hozir aytgan hadisimiz, kim bir yaxshi sunnatni joriy qilsa, odatni o'rtaga chiqarsa, unga boshqalarning amali ajri bo'ladi degan hadis, bu yerda lug'aviy ma'nosi bor. Lug'aviy ma'nosi bilan istilohiy ma'nosida, istilohda muhaddislarning istilohimi, fuqaholarning istilohimi, lug'aviylarning istilohimi, buni bilib o'sha ma'noda so'rash kerak. Javob ham o'shanga yarasha bo'ladi keyin. Makruh haqida ham so'rabsiz, makruh haqida ham shu gap, sunnatga o'xshagan ta'riflari bor. Makruhni ham sahobalar qaysi ma'noda so'rashgan, ikroh ma'nosida so'rashganmi, makruh ma'nosida so'rashganmi? Qur'ondagi oyat bor, makruh degan oyatdagi makruhning lug'aviy ma'nosimi? Bular ilmiy istilohlar, fiqhiy ma'nodagi makruh qilmasa savob bo'ladi, qilsa biroz noqulay holat bo'ladi. Ya'ni ko'ngliga yoqmagan ishlarni makruh deyiladi. Masalan, qo'lni yumasdan ovqatlanish makruh. Makruh amal harom emas, gunohkor bo'lmaydi qo'lni yumasdan yesa, lekin makruh ish qilgan bo'ladi. Muhaddislar istilohida boshqacharoq. Fatima Madatova degan singlimni so'rayaptilar. Ustoz, Badr deb o'g'il bolaga ism qo'ysa bo'ladimi debdilar. Badr o'zi bir joyning nomi o'zi. Agar lug'aviy ma'noda bo'lsa, Badr oyni 14 kunlik oyni ham Badr deyiladi. U ham joiz bo'laveradi inshaalloh. Rushan ibn Muhammad Qodirov degan birodarimiz, ustoz Abdulhamid Poytaxt degan kino haqida aytib o'tsangiz, ko'rsak bo'ladimi? Avvalam so'ralganida bo'ladi, yaxshi. Tarixiy shaxslar asosida, ishlangan kino, holatlar, intrigalar, turli obrazlar, to'qima obrazlar bo'lishi mumkin. Obraz deganda holatlar, ya'ni vaziyatlar, to'qima jarayonlar bo'lishi mumkin, ssenariylar bo'lishi mumkin, lekin shaxslar aniq shaxslar. Abdulhamid poytaxtni, ya'ni xalifa, islom xalifalaridan biri Abdulhamid. U bor shaxs, uning podsholari, yo'q ishmayman. Uning podsholari, ya'ni generallari, atrofidagi maslahatchilari, hammasi bor shaxslar, tarixda bor insonlar. Bu dushmanlar, bu sionizm tashkilotini qurgan Theodor Herzl degan odam, uning yaqin o'rtog'i Emmanuel Carasso degan odamlar bor shaxslar.
ular o'sha tarixda bu qidirib o'qish kerak kitoblarini, keyin ko'rsangiz kino juda yaxshi ta'sirli sizga ta'sir qiladi. Bor vaziyat e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha Abdulhamidni atrofida o'zining mamlakatida jurnalistika bilan shug'ullangan, bloggerlik qilgan, turli xil varaqalar bilan haqiqatparvarlik qilgan Abdulhamidni zolim podshoh, qizil podshoh qilib ko'rsatishga uringan odamlar bugun bizi oramizda ham yashayapti. Kinoda yaxshi e'tibor bersangiz, aynan bugun bizni oramizda tilida, lafzida haqiqatparvarlikni aytayotgan xoinlar o'sha kinoda ochib ko'rsatilgan. Atrofingizga qarang, haqiqatparvarman deb baqirayotgan odamlarning 90% xoin bo'ladi. Chunki haqiqatparvarlar haqiqatparvarman deb baqirmaydi, ishini qiladi. Baqiryaptimi? Demak, nimandir bekityapti u. Huqqabozlik qilyapti. Men bir maqolni aytgandim 6-ci safar. Jambaza baq, jambaza deydi turklarda. Bu o'yin bu. Shapkasdan xohlagan narsa chiqarib bera oladigan xiylakorlar sizni qo'lingiz sizga boshqa narsani ko'rsatadi. Haqiqat parvarlik lug'atlarini ko'rsatadi. Aslida o'yin orqasidagi unga pul tikayotgan yoki uni ichidagi hasad terminlari, ichidagi hasad tuyg'ulari bilan harakat qilayotganligini biroz shu kinoni ko'rsangiz, undagi holatlarni tekshirsangiz shu chiqadi. Teodor Herzlni shaxsiy bosmaxonasi bo'lgan, shaxsiy bosmaxona gazeta chiqaradi. Abdulhamidni o'sha musulmonlarning qizil podshosi, zolim podshoh, diktator qilib Yevropada ko'p loylashishga harakat qilgan Teodor Herzl, sionizm tashkilotining egasi. Gazetalarda haqiqatparvarlik haqida bong urilardi. Teodor Herzlning haromi bolalariga atrofingizda qarab qo'ying. Aytayotgan gaplarimizni biz aytayotgan iqtiboslarni ortida bir narsa borki, ishonchimiz borki, o'qidikki, o'rgandikki, bildikki aytyapmiz. Taxminan og'zimizga kelgan gapni gapirmayapmiz. Islom ummatiga zarar berishlik uchun ichimizda haqiqatparvarlik nomi bilan faoliyat yuritayotgan haromilarni sug'orishyapti. Ko'zingizni yaxshiroq oching. Ular tarafida bo'lib qolishlikdan ehtiyot bo'ling. Shuning uchun tarixni o'qish kerak. Shuning uchun ko'zni ochiq ko'rish kerak. Ha, bu ham oyat yozyapti-yu, bu ham hadis yozyapti-yu deb ana u bittasini aytishadi. Ha, oyat yozadi, sizni aldash uchun oyat yozish kerak-ku axir. Hadis yozish kerak, siz shunda ishonasiz unga. Sizni ishontirish kerak-ku. Bir odam yuzda ahmoq emas-ki u. Faqat o'zining xiyonatini oshkor qiladigan. Sizni ko'zingizni bog'lash uchun oyat yozish kerak. Sizni ishontirish uchun hadis aytish kerak. Lekin ma'no aytayotganda oyat hadisning aslini bilmaganingiz uchun unga ergashasiz. Ilojingiz yo'q. Shu Abdulloh Zufarga ergashib yurishlikni men tasavvur qila olmayman. Oyatni aytadi, ma'no aytayotganda bu enasidan qolgan qanaqadir ma'nolarni aytadi. Biror muhaddis aytmagan, biror mufassir aytmagan ma'noni aytadi. Lekin o'sha unga ergashayotgan bolalar nima deydi? Oyat aytyapti-ku deydi. Ha, senga aytadi oyatni. Uni ma'nosini nima deb aytayotganda bilmaysan-ku sen. Ahli kitoblar haqidagi xitobni aytib, ma'no aytayotganda musulmon imomlarni chaqiryapti. Sen oyat aytadi deb aldanib yuraverasan desan, chunki maktabda ham yaxshi o'qimagansan. Mubtado xabarni bilmaysan, ega kesimni bilmaysan. Tayyor malzamasan o'sha odamga. Nima uchun jon kuydiramiz? O'qish kerak, o'rganish kerak. Asl ulamolar, asl sanadi bor, nasabi bor, ilmda nasabi bor ulamolarga ergashish kerak. Men aytayotgan ta'riflarda odamlar meni gapimni ataylatdan, qasddan yomon ko'rsatishga urinish uchun men aytgan jumlaning asl ma'nosini boshqa yoqqa burishga urinishadi.
ilmda nasabi bo'lmagan odam ilmdan gapirayotgan paytida kimning gapini gapirayotganini bilib olmaydi. Shuning uchun uni haromi deyiladi. Nasabi yo'q. Ilmda nasabi yo'q. Ustozi yo'q. Men o'zi islomni yaxshi bilmayman-u, lekin imomlar bunday qilish kerak. Men o'zi islomni yaxshi tushunmayman-u, lekin imomlar bunday qilish kerak. Pishirib ye bunaqa maslahatingni. Bilmadingmi? To'xta, bor, undan keyingi gaplaring seni bizni ilgilantirmaydi. Ya'ni bizga aloqasi yo'q gaplar. Sen islomni bilmaysan-u, endi damingni ol. Bundan keyin shu gap to'g'risi. Islom haqida aralashma. Shoir bola. İslam'a kirib olib, o'zicha islomning ma'nolariga, islom kirib olib degani musulmonlik gapim yo'q edi. Islomiy ilmlarni o'zicha ijtihod qilyapti. Ha, bilmasang nima qilasan aralashib? Bilmasligingni tan olyapsan. Inson bilmasligini tan olib, yana aralashib men bilamanlik qilsa, bilgan narsasiga amal qilmagan hisoblanadi shu. Kinoni ko'ring. Abdulhamid poytaxt kinosi jiddiy kino, jiddiy tarixiy kino. Uni tarixini o'rganishimiz uchun bizga o'zimizga ham kerak bo'ladi, o'rganish kerak. Jasur Kamilov. Nayza tiqishmagan boylab ikkiga bo'l. Manbasini berib yuborsangiz ko'rardik, biz o'qigan manbalarda nayza tiqqan. Biroz qotib qolyapmiz birodarlar. Yana ulanib ketdi endi. Sizda savol yo'qmi? Savollarimiz tugab qoldi shekilli, inshaalloh. Bahrom Umarov birodarimiz. Abror aka, yana bir savol. Insonda dinga xolislik qachon ko'rinadi? Qiyomatda ko'rinadi. Xolislik hech qachon ko'rinmaydi. Ko'zga ko'rinmaydigan narsa u, ma'naviy narsa. Va uni xolisligini faqat Alloh bilan banda biladi. Xolislikni bu yer yuzida hech kim o'lchab baho qilib bera olmaydi. Lekin xolislikka intilishlikni buyuradi shariat. Xolislik ko'rinmaydi, xolis bo'lishga intilishlik buyruq. Bahrom Umarov, biroz noto'g'ri savollar beryapsiz. Men savollarga javob berdim. Sahobalar sunnat deganda nimani tushunishgan deganda siz tushungan narsani tushunishmagan aniq. Sahobalar sunnat deganda Rasulullohning tamomiyli amallarini tushunishgan. Sunnat taqrir, sunnat qaul, sunnat fe'l, sunnat zoida Rasulullohning odob axloqlari, ya'ni shamoillarga ham tegishli narsalar hisoblanadi. Bularning fiqhiy istilohi bor.
siz chalkash yapsiz yoki chalkashtirishga urinyapsiz? Muhaddislar aytgan sunnat bilan fuqaholarni savolga tutish, fuqaholar aytgan sunnat bilan sahobalarni savolga tutish bu o'yin bu. Bunaqa o'yinlarni qilmang. Bu oddiy mavzular, bu joyga kelib undoq dedi, undoq dedi qilmasdan ibodati islomiy o'qing. O'qib chiqing ibodati islomiyada bularning hammasining ta'rifi bor. Boshqalarning vaqtini olyapsiz. Qizimni ismi Gulsanam, ismni almashtirish lozim deydi. Almashtirish kerakmi? Sherzod Ametov degan birodar aytibdilar. Sanam deb o'sha but, odam basharalik, yuzlik butga aytiladi. Sanam deyiladi. Gulsanam biroz noqulay ekan. Ixtiyor o'zingizda, almashtirsangiz yaxshi bo'ladi. Abdug'ona aka degan birodarimiz hali ham profilni o'zgartirmayaptilar. Hammaga aka deyiptirar o'zlarini. Xo'p, ustoz bir sochiqni tahoratda qayta-qayta ishlataman. Tahoratlarimga ziyon yetmaydimi debdilar? Tahoratga ziyon yetmaydi, sochiqni tez-tez yuvib turing. Top-toza tursa qayta-qayta ishlatsangiz bo'laveradi. Mutal Madalimov degan birodarimiz. Ustoz, ahli fitratlar qiyomat kuni tuproqqa aylantirilishadimi debdilar? Ahli fitratlarning tuproqqa aylanib ketishligi to'g'risida ham qavul bor. Yo 3 xil yo 5 xil qavul bor. Ahli fitratlar haqida hozir islomiyapman. Ahli fitrat haqida alohida suhbat qilganman. Tuproqqa aylanib ketishlari haqida gap bor. Ular iymondan so'raladi. Alloh tavhididan so'raladi, ijobat qilsa jannatga kirish haqida gaplar bor. Javob bermasa jahannamga ketish haqida gaplar bor. Ahli fitratlar jannatga kirsa-da, jannatda xizmatkor bo'lish haqida gaplar, turli xil gaplar bor. Bu haqida alohida suhbat qilganman, o'sha joyda batafsil to'xtalilgan, o'shani tavsiya qilaman eshitishni. Laziz To'raqulov degan birodarimiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Ustoz, O'zbekistonda hijob kiysa ruxsat bormi? Biz chet elda xotinim hijobga kirmoqchi. Aeroportdan o'tkazadimi yoki savolga tutadimi debdilar. Hijob masalasi bo'yicha taqiq yo'q. Hijob kiysang falon jinoyat bo'ladi degan gap yo'q. Rasmiy joylarda, maktablarda o'sha bosh kiyim bilan kirish kirmaslik to'g'risida so'rovnoma o'tkazilayotgandi, inshaalloh yaxshilikka hal bo'lar. Lekin aeroportdan kirib chiqish, boshqa davlatga borib kelish to'g'risidagi gaplarda hijob jinoiy unsur emas. Bu aniq bu. Endi chetdan kelayotgan odam boshqa bir jinoyatni qilgan bo'lsa yoki boshqa bir so'roqqa tutilishi kerak bo'lgan ish boshidan o'tgan bo'lsa, uni so'roqqa tutsa, bunda hijob asos hisoblanmaydi. Inshaalloh bemalol o'rayversinlar, kirib kelaversinlar, qonuniy asos yo'q hijobni taqiqlashlikka. Rasul Atahanov degan birodarimiz, ustoz Sultan Uvays bobo payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam davrlarida yashaganlar, shular to'g'risida ozgina aytib o'tsangiz, rahmat, ilmingiz ziyoda bo'lsin debdilar. Tarix suhbatlarimizda balki to'xtalarmiz. Men to'xtalganman bu kishi haqlarida. Yo maqola yozganidik, yo o'zlarini suhbatda aytganmidik. Qarallik zot bo'lganlar, Hazrati Umar radhiyallohu anhu bu kishini topib duosini olganlar. Meni haqqimga duo qil deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'sha qarandan bir odam keladi deb belgilarini aytganlar. Qo'lida biroz oqi bor, keyin tuzalar ekan. Shu odamni duosini ol, duosi ijobat deganlar. Duosi ijobatligiga sabablardan biri onalariga juda yaxshi mehribon ekanlar. Onalarining gapini ikki qilmas ekanlar.
Peygamber aleyhisselamın haberleri eşitilgende iman keltirgen Resulullah'ını barıp korup gelemen deyip onalarından ruhsat sorgende meyli üylerine barıp korup kayıtıp gelin. Başka yakka barmadıgen. Kegellerde Resulullah yoklar üyde. Üydegilerden sorasalar Resulullah yoklar. Degenini eşitgenden ki onam üylerine bargen degeller deyip başka yakka barmasından kayıtıp gitgen. Onasının gapını iki kılmasından. Şunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zatını dua kigenler, körmegenler, tabi'in hesaplanadı. Sahabenin tarifi, kim sahaba boladı? Sahaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem davurlarda yaşagan, o zatını körgen, suhbetleşgen ve iman kiltirgen adamga aytiladi. Ve Resulullah'tan keyin hem imanda sabit halde ölgen buluş gerek. Peygamber aleyhissalatu vesselam'ni ko'rgan, u kishiga iymon keltirmagan, vafot topganlardan keyin ham iymon keltirgan bo'lsa, u ham sahoba bo'lmaydi. Rasulullohning davrlarida yashagan, iymon keltirgan, lekin ko'rib gaplashmagan bo'lsa ham sahoba bo'lmaydi. Bunga misol Uvays Qaraniy. Rasulullohning davrlarida yashaganlar, iymon keltirganlar, lekin Rasulullohni ko'rmaganlar, u kishi bilan suhbatlashmaganlar, shuning uchun sahoba bo'lmaganlar. Allah ulardan razı bulsun. Akbar Ahmet Canov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz, tahoratda yuraman, uxlaganda jin bosadi, nima qilish kerak debdilar. Aniq mı cin bosishi? Cin bo'lmasligi ham mumkin-ku. Yo aniq ko'rasizmi jinni? Xo'p, og'ir bo'lishingiz mumkin, turli xil holat bo'lishi mumkin. Tibbiy jihatini ham ko'rish kerak. Insonning asab sistemasi borki, insonning miya faoliyati. Miya faoliyati o'ta muhim faoliyat hisoblanadi. Masalan, inson uxlaganda insonning miya faoliyatida bütün a'zolarini o'chirib qo'yadigan, ya'ni miyaning bir nuqtasida shu faoliyat o'chadi. Uxlagan odam haqiqiy uxlagan paytida a'zolar haligi rus tilida reskis deydi-yu, tez harakat qila olmaydi. Bu mo'jiza bu. İnsan agar uxlagan joyida tez reskis harakat qilsa, yondagi odamni urib bir narsa qilib qo'yishi mumkin. Sekin qimillaydi, ya'ni a'zolar sekin qimillaydi, reskis uxlagan bo'ladi. Shunga o'xshagan meni jin bosyapti degan holatlar ham miyaga faoliyatiga tegishli bo'lishi mumkin. Jin toifasi bor, jin toifasi vasvasa qilishi bor, buni inkor qilinmaydi. Lekin hamma narsani jinga bog'layvermaslik kerak. E'tibor bersangiz, mana uxlagan paytida odam tushidek nimadandir qochsa, shu yetib olaveradi hali quvgan narsa. Qocha olmaydi, chunki o'sha reskis yo'q. Uxlagan reskisdi. Bir narsani bir jiddi yugurib qochib ketaman deb harakat qiladi, yugura olmaydi. Shunga o'xshagan narsa, tibbiy jihatga e'tibor berish kerak. Musulmon odamlar realist bo'lish kerak. Real hayotdan olish kerak hayotini. Shu bilan birga duo qilish, Qur'on o'qib yurish, o'ziga dam solib yurish, bunga o'xshagan narsalarni ham tark qilmaslik kerak. Sizni bosayotgan narsa jin bo'lmasligi mumkin. Dam solib yoting, tahoratli yoting yaxshi. Bu narsalarga e'tibor bering, lekin tibbiy tomondan ham o'zingizga e'tibor qarating. Ba'zi odamning fikriy faoliyati jismoniy faoliyatidan kuchsizlansa bunga o'xshagan narsalar bo'lishligi haqida ham taxminlar qiladi tibbiy jihat ulamolari. Jismoniy quvvati bor, fikriy ojizligi bor. Shunaqa odamlar ham bunga o'xshagan turli xil faoliyatlarga, turli xil aliga ko'zga ko'rinadigan narsalar, boshqa har xil narsalar, vasvas, ichimga jin kirib oldi, menga jin tegdi degan gaplarni ko'pi shunga o'xshagan holatda ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun roza tutish kerak bunaqa odamlar. Ko'proq och yurish kerak. Ko'proq zikr qilish kerak.
ko'proq iymon e'tiqodga quvvat beradigan narsalar bilan shug'ullanish kerak. Abdug'ona aka, ustoz sizlar tomon rosa issiqmi deyman, biroz qorayibsiz. Xayrli amallarni charchamang debdilar. Qorayganimni yomon gapirdinglar lekin. Ostan qorayganmanmi? Bu anaqa ham tushyapti-da otinimi? Ko'lanka. Qoraymaganman, oppoq qilaman mana. Ko'rdingizmi? Bundoq qarasangiz oppoq mana. Bundoq qarasangiz qora. Bo'lishi mumkin-ku. Yo, günahımız köpeyip gitti şekilli. Allah Teala kalplerimizi ak kılsın. Hop. Geç oldu saatimiz. Bahram Umarov, borib kitob o'qing. Madabimbek Ummatov, ustoz Karkidonga mehmonga va ziyoratga borish niyatimiz bor. Qanday vaqtni maslahat berasiz? Manshatligimni e'tiborga olsangiz yaxshi bo'lardi, ketib qolishim mumkin. Kolya Kolya profildan savol beryaptilar. Qarzni bermay yurgan odamga nima deysiz? Uni ko'rganda gapirasiz-da, bermay yurgan odamni ko'ra olmaysiz-ku. Yaramas qarzni ber derdim ko'rganimda. Shariatda ularni mutil deydi, mutil. Qarzini uzaytirib yuradiganlar, cho'zib yuradiganlar. Qodir bo'lib turib bermaslik zulm hisoblanadi. Mutil zolim deganlar Rasululloh hadislari bor. Cho'zmaslik kerak, qarz qo'liga tushgan zahoti pulini berish kerak. Yana Abdug'ani aka birodarimiz, ustoz noo'rin savol bo'lsa uzr. Turli hayvonlar hasharotlarining jonini ham Azroil alayhissalom oladilarmi yoki bunday emasmi? Hamma jonni Azroil alayhissalom oladilar. Jon olish u zotga tegishli. Duo so'raganlar bor ekan. Jasur Shodiyev degan birodarimiz. Savol bor, Amerikada ko'chada ovqatlanamiz. Mol, qo'y, tovuq go'shti yeymiz, lekin halolmi yo'qmi bilmaymiz. Nima deysiz shunga? Rahmat debdilar. Qiziq. Nima desam bo'larkina? Ashi hayron bo'lib qoldim. Nimaga halolligini bilmasdan yeysiz uni ko'chada? Musulmon odam yeydigan narsasiga e'tibor berish kerak. Qanaqa sizga bilmasdan turib ko'chada ovqat yeysiz? Amerikada yana. Toshkentda yeymiz shunaqa desangiz, aytishi mumkin-da, ya bemalol deyishi mumkin-da. Musulmonlar soyadi, musulmonlar pishiradi. Amerikada siz-da ko'chada bilmasdan tovuq go'shti, go'shtli ovqat yeb yuribsiz. Yana mendan so'rayapsiz. Nima deysiz shunga deb? Deyishga ham hayron bo'lib qoldim ey. Amerikada ba'zi Samarqand oshxonalari bor, Toshkent oshxonalari bor, Turk oshxonalari bor. Ularga borib biroz so'rab, surishtirib yeng. Inson harom ovqat yesa, u haromdan paydo bo'lgan go'sht
cehennemde yonmasdan kalmaydı. Hadis-i şerif var. Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu'nun bir kulları bugün. Şu Abu Bakr'ga bir halva alıp geledi. Bilemez İslam'ın avvalları, o şey kıyınçilik peytler, karnları ota aç. Açlıgiden hediye kılıp birgen zatı alıp yiyip koyarlar. Yegeller de biraz tahammüden demedir küngüllerine gaş geledi. Kim bu halvanı kattan o gene deyin deseler, o ayetedi ki, ben cahiliyet peytide falbın edim, falbılık kılıp yürerdim. Bir adamga falını açgenimden keyin hakkını vermeye ketgen idi. Uşa hadir hakkını ap getmiş halvanı. Uşa falbirliğinin hakkı bu. Digende vay yaramaz. Beni halak kıldın ki dip kusuşka hareket kıgenler. Korun aç bugenden keyin aşkazan narsanı kayıtı vermeydi. Kusu bu miydi? Korun ötü aç. İki gün, üç gün avukat yemegen adam hurmanı, halvanı yiyip koygenler. Kusaman deydiler, kusalmaydılar, kollarını tıkadılar, kusalmaydılar ki suunu alıp, tuyup, su içip, su bilen kusu var geldiler. Adamların rahmi kip gitken, hallarını görüp. Çünçelik mi de geldiler de etkiler ki, canım çıkıp gitseyem kusu varardım bunu de geldiler. Canımı çıkar varış, evazike bulsayem kusu varardım. Demek ki, ben Peygamber aleyhisselamdan eşitken ben, haramdan bitken göç, cehennemde köyüşlüğe anıp de geldiler. Siz Amerika'da köçede avukatlanırken avukat halal haramligi bilmeyapsiz. Müslüman adam halalga itibar veriş gerek. Bu haramın elbette bir gün bir nasası çıkadı. İtibar veriş gerek, ihtiyat buluş gerek. Haram yegen adamın kanında haram kan eylenişi başlaydı. Haram kan insanın kalbini buzadı. Kalp buzulganda vasvas uşandan başlanadı. Zinoga tortadı u. Birovning haqqini yeyishga tortadı. Boshqalarga nisbatan yomon tabiatga tortadı. Harom albatta u bir ta'sirni ko'rsatadi. Haromdan farzand bo'lib qolsa, u farzandning keyin aziyatini tortadı inson. Shuning uchun e'tibor bering, Jasur Shodiy birodarim. E'tiborli bo'ling, yegan narsangizdan mas'ul bo'lasiz. Yegan narsangiz halol bo'lishiga urining. Duo so'rabdilar, ba'zi birodarlarimiz ota-onalarining haqlariga. Oxirgi savolni o'qiymiz. Vaqt ham kech bo'lib qoldi. Noman Rahimov degan birodarimiz. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Nomli savolim bor. Dadam namoz o'qimaydi. Duo qilib turaman, lekin hidoyat Allohdan. Qanday maslahat berasiz? Oldindan rahmat debdilar. Duo qilishingiz yaxshi. Namoz o'qish, ibodat qilish, yaxshi yo'lga da'vat qilish farzand ota-onasiga nisbatan keskin gapirmaslik kerak. Eng ma'quli axloqni chiroyli qilib ota-onangizni qalbiga qarab, ko'nglini ko'tarib, ularga nisbatan sovg'a salomlar, ularni o'sha dinga, diyonatga bo'lgan havaslarini orttirib, namozga, ibodatga sharoitlarini chiroyli qilish bilan harakat qilasiz, duoni to'xtatmaysiz. Undan tashqari o'zlarining tengdoshlaridan namozxon ibodatli odamlarga iloji bo'lsa aytib, dadam bilan gaplashib turing, salom alik qilib turing qilib shunaqa narsalarni ham yo'naltirish kerak. Inshaalloh bizdan duo qilamiz. Haq subhanahu taolo dadangizni ibodatga muhabbatli qilsin. Namozsiz uxla olmaydigan bo'lib qolsinlar. Bizi bu ustozlarimizdan Mubashshir akani dadalari bo'lardi, Muhammadjon domla. O'zlari ahli ilm emasdilar, lekin ahli ilmlarning duosini ko'p olgan odam. Shu kishi nabiralarini qarg'ar ekanlar. Qanaqa qarg'ar ekanlar desa, iloyo namoz o'qimasang yuraging siqiladigan bo'lib qolsin derkanlar. Men juda yaxshi u kishi bilan hurmat qilardim, e'tibor menga ham e'tiborlari yaxshi edi. Mana shunaqa duo yaxshi duo. Namoz o'qimagan odamning yuragi siqilib qolsin iloyo.
Namaz bu eng ajib narsalardan. Bu bilgan odam, mazasini, lazzatini bilgan odam namozsiz hayotni tasavvur qila olmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam azon ayt demaganlar Bilolga. Bilolga arihni ya Bilal derdilar. Ey Bilol, meni xursand qil derdilar. Namoz vaqtida azon aytish xursandlikning bahonasi edi. Namoz xursandlik edi. Eng og'ir vaziyatda ham namozdan lazzat topardilar, xursand bo'lganlarda ham namozdan lazzatlarini orttirardilar. Namozning fazlini, namozning albatta mas'uliyati ham og'ir. Namoz har anchimuncha odamni qo'lidan kelmasligi ham bor gap. Namoz haqiqiy rijollarning amaliyoti. Kunlik 5 vaqt namoz haqiqiy Allohga iymoni sobit odamlarning ishi. Bu maqtab bir ma'noda maqtanish ma'nosi ham bor, bir ma'noda mas'uliyat ma'nosi ham bor. Alloh taolo ota-onangizni ibodatlarini komil qilsin. Farzandlari haqqiga duo so'raganlar bor. Haq taolo farzandlarimizni solih solihalardan bo'lishini, ibodatli, itoatli, diyonatli farzandlar bo'lishini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. O'zlarimizni taqvodorlarga peshvo bo'lishligimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Taqvosiz jamoatlardan Haq taolo bizlarni o'zi asrasin. Barcha musulmonlarni, kalimalarni bir qilsin. Jamoatlarni Xudo taolo jips qilsin. Oralarimizga shayton kirishligini Xudo taolo o'zi asrasin. Haq taoloning yo'lida, haqning muhabbatida jo'shib, g'ayrat qilib, harakat qilayotganlarga Haq taolo o'zi nusrat bersin. Butun dunyodagi mazlum musulmonlarga Haq taolo o'zi yordam bersin. Zolimlarga Alloh taoloning o'zi kifoya qilsin. Zolimlarning jamoalarini parchalasin, kalimalarini bir qilmasin, ularni Haq taolo qilayotgan ishlarida muvaffaqiyat bermasin. Haq taoloning o'zining nusrati bilan zolimlar ustidan g'alaba qilib borishimizda o'zi madadkor bo'lsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.